Ustunlar 45 gradus, krashniy MDF avalniy qilib ishlangan. Ularimiz high-tech uslubda bo'lgan, neobichniy, juda ham interior dizayn. Bunimiz neoklassika, krashniy MDF da ishlangan. Bu yerda bo'lsa, yana bitta neoklassika ishimiz, juda ham go'zal. Krashniy MDFlarda bo'lgan, turetskiy lak, turetskiy kraskalardan foydalanilgan, zapchaslari ham polniy mexanizmlari Turkiya. Bunimiz high-tech da bo'lgan, avalniy qilib ishlangan krashniy MDF. Klassika, juda ham go'zal, o'ziga yarashgan naqshli, juda ham interior dizayn. Bu yoqda bo'lsa natural rang xohlovchilarga juda ham bagati variant. Buni ishqibozlari boshqa dunyo. Buni 10 tasiga alishmaydi. Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, sizlar bilan Zafar Mebel. Bugungi videomizda xohlasa ugoloklarni emas, bugun gorka penallarimiz haqida xohlasa qisqacha tanishtirib o'tamiz. Razmerlari, narxlari, qaysi arzon variant, qaysi qimmat variant, shunaqalarini xohlasa har turidan semka qilib bir qator yoritib beramiz. Xo'p, bularimiz krashniy MDFda bo'lgan. Krashniy MDF ustunlari 45 gradusli MDF ustunlarda bo'lgan. Eshiklar avalniy qilib ishlangan. Ko'rishlaringiz mumkin. Hammasi davotchik mexanizmda bo'lgan. Fatonlari o'ziga yarashgan. Xo'p, high-tech modelimiz. Gullari ham o'ziga bir xilda qilib ishlangan. Juda ham go'zal. Razmerlari bunimizniki bu yog'i 345, balandligi 245. Hop, o'rtada oynalari ham xohlasa oynali, oynasiz. Oynalari ham 3D qilib ishlangan. O'yilgan, kraska sepilmaganda oynani o'zidan naqsh chiqarib o'yilgan variant. Juda ham go'zal chiqqan. Tortmalarigacha har biri davotchik o'z sekin tortib oladiganidan bo'ladi. Ishda sifatiga o'zidan ham baho beringlar. Kraskasiga, lakiga, xohlasa lovullab yonib turibdi. Mana. O'ta ham akkuratni ishlangan. O'z sekin taqillab yopilmaydi, sekin yopilaveradi. Hop, bu ishimizda narxiga keladigan bo'lsak, 8 million 300 ming so'm sotilgan. Hozirgi kunda Zafar Mebel obunachilarga 7 million 500 ming so'mdan. Hozirgi aytib o'tgan narxlarimiz ichida mutlaqo bepul dostavka ustanovkasi kiradi. Vodiy bo'ylab 12 kilovatga dostavkamiz bor. Qolgan joylarga kelishilgan holatda dostavkamiz bor. Unaqangi qimmat bo'lmaydi. Xohlagan turlarni, xohlasangiz upakovka, xohlagan tiklangan ustanovkasi bilan birga qilib beramiz. Xo'p, adresimiz so'raganlarga, adresimiz Farg'onaning Oltiariqda, Oltiariq Chinor tagida Zafar Mebel. Xohlasa so'rasalang, bo'lmasam ekranda nomerlarga aloqa qilsalang, lokatsiya tashlab beramiz. Bemalol kelib ko'rib, ish sifatini ko'zingiz bilan ko'rib olib ketishingiz mumkin. Xo'p, klassika modelimiz, gullari o'ziga yarashgan, juda ham go'zal, 3D qilib ishlangan. Bular hech qanaqangi patin emas, 3D qilib o'yib ishlangan. Ustunlari ham juda ham bagati qilib ishlangan, katta ustunlar bilan. Chuqurliklari 45 sm dan hamma ishlarimiz. Ichi bemalol katta, liboy katta bagimalar ham bemalol tushadi. 45 sm dan. Yopilishiga baho bering. Qo'llari butun bo'ladi. Qo'llar butun MDF dan ishlangan. Chuqurligi toza 45, ustunda ichidan 45 sm dan ishlangan. Mana. Tervarsangiz ham sekin yopiladi. Xohlasa, shuni sifatiga o'zingizdan baho berasizlar. Bunimiz razmeri 350 ga 250. Oynalari ham qalin oynalardan ishlangan. Xohlovchilarga bez ramka desa, bunimizda 6 million so'm beramiz. Oynasi bilan birga bo'lsa 6 million 500 ming so'm desa, vodiy bo'ylab dostavka ustanovkasi ichida. Bularimiz 7 million 700 ming, 7,5 million sotilgan narsalar. Hozirgi kunda 6,5 million so'mga oynali, 6 million so'mga oynasiz variantda qilib beramiz. Bu yerda bo'lsa natural ishimiz, juda ham go'zal. Buni rangini ishqibozlari boshqa dunyo. Ichlariga baho bering, ishimiz sifatiga. Xohlasa juda ham bagati ishlangan. Modasi o'tmaydigan, modasi o'lmaydigan narsa bunimiz. Hop. Klassika variantda bo'lgan, ranglari juda ham naturalni ishlangan. Oldin ular faqat italyanskiy mebellarda bo'lardi. Italyanskiy, Turkiya mebellarida kelgan bu kraskalar. Xohlasa endi bularning kraskalari o'zimiz ishda ko'payib, o'zimizda chiqyapti. Xo'p, bunimizda razmeri 365 shu holatida, yopishgan holatida.
yopishgan holatda 365. Joylariga qarab moslab o'zgartirib ham beraveramiz. Razmer bo'y balandligi 250, bu yog'iga 365. 4 ta ustunli bo'ladi. Termosida 2 chekkani o'zida emas, bunda 4 ta ustunli variant. Termos juda ham katta. O'rtada polkalari bilan. Ruchkalari metallik ruchka. Hop. Polkalar birlik bo'ladi. 3D oynalar, smala gullar o'ziga yarashgan, 3D qilib o'zidan chiqarilgan naqshlar, xohlasa. Hop, bularimizni narxiga keladigan bo'lsak, bularimiz ham o'sha 7,5 million sotilgan ishlarimiz. Endi bundan buyog'iga 6,5 million so'mdan xarid qilishlaring mumkin. 6,5 million so'mning ichida vodiy bo'ylab dastavka ustunovkasi ham ichiga kiradi. Hop, endi ichkaridagi high-tech variantlarimizni ko'rsatib o'tamiz. Bu yerda hozirgi ko'rsatib o'tgan penalimizni oq rangda bo'lgan troykali varianti, shampanga jemchug. Bu ham hozirgi remontlarga juda ham go'zal tushadi. Razmerlar bagati ishlangan. 340 ga 250, chuqurliklari 45 sm dan. Bir boshdan ko'rsatib o'taylik. Osh-moshlar 5 ta, smala ustunlar. O'rtasiga keladigan bo'lsak, mana birlik polkalar bilan ishlangan. Juda ham bagati variant. Xohlasa, bu ham bu odamning ko'nglidan joy olaveradigan narsa. Oyoqlari mana paypaqligimiz. Xohlovchilarga noshkali, ingichka turetskiy noshkadan ham qo'yib beraveramiz. Telegram kanalimiz bor. Telegram kanalga o'tib olsangiz, xohlasa har xil variantlarini tashlab beramiz. Bunimizning narxiga keladigan bo'lsak, 6 million 800 ming so'm Zafar Mebelda obunachilariga. Bularimiz hozirgi kunda ham 7 million 300 ming so'm, 7,5 million so'm sotilib turgan narsa 6 million 800 ming so'mga vodiyning любой tochkasiga olib borib o'rnatib beramiz. Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, sizlar bilan Zafar Mebel. Bugun xudo xolasa sizlarga high-tech uslubda bo'lgan pol klassika modellarimizni har birini tanishtirib o'tamiz. Materiali, kачествосigacha xudo xolasa bir qator yoritib beramiz. Xo'p, hozir gapimizni qisqa qilgan holatda adresimiz Farg'onaning Oltiarig'ida. Hozirgi aytib o'tgan narxlarimiz ichida vodiy bo'ylab mutlaqo bepul dastavka ustunovkasi kiradi. 12 viloyatga dastavkamiz bor. Qolgan viloyatlarga, Toshkentga bo'lsa, masalan, unisi kelishilgan holatda dastavkamiz bor 12 viloyatga. U ham unaqangi qimmat bo'lmaydi. Xohlovchilarga upakovka holatda, xohlovchilarga terilgan holatda olib borib o'rnatib berish xizmatimiz ham bor. Bemalol ekranda nomerlarga aloqa chiqib, zakazni beraverasizlar. Hop, bu ishimiz mana high-tech uslubda bo'lgan pol klassika, juda ham go'zal krashniy MDFlarda bo'lgan, avalniy qilib ishlangan. Avalniy qilib ishlangan, eshiklar bukma. Mana bu yerda o'zidan fotonda emasda kraskali qilib o'ziga naqshlar chizilgan. Hozirgi atachentalariga chiqarilgan gullarda, xohlasa biz ham mebelimizga yarashadigan holatda qilib, juda ham go'zal qilib ishlab qo'yganmiz. Razmeri 340 ga 250, chuqurliklari 45 sm dan. Oynalar kurgovoy charxlangan. Oynalarigacha avalniy. Eshigimizga yetib bering. Bukma avalniy qilib ishlangan. Bu oldin faqatgina Turkiya mebellarida bo'lgan. Endi xudo xolasa o'zimizda mana bunaqangi bukma holatda 45 ustunlari bilan juda ham go'zal tushgan. Qilib beraveramiz muammosiz. Krashniy MDF bu ishimiz. Buni narxiga keladigan bo'lsak, 9 million 800 ming so'm sotilgan. Hozirgi kunda 9 million so'mdan bemalol xarid qilishlari mumkin. Xohlovchilarga xuddi shunaqangi oppoq variantda, xohlovchilarga maloshniy qilib beraveramiz. Xohlovchilarga troyka varianti ham bor. U ham juda ham go'zal. Telegram kanalimizga o'tib olsangiz, xudo xolasa, bu yerda bundan da serob ishlarimiz. Bu high-tech modelimiz. Juda ham go'zal, skromniy bo'lgan holatda. Pastda bitta tortmasi va tepada 4 talik polkasi bilan birga oshiq-mashqlar, davchik, polkalar qo'lda kesmaydigan charxlangan. Juda ham go'zal holatda, xudo xolasa, jemchug kraskalardan foydalanilgan Turkiya kraskalari. O'rtadagi komodiga keladigan bo'lsak, juda ham katta bagati ishlangan. Bu yog'i 185 sm qilingan. O'rtada tortmali emasda 4 ta katta eshikli qilib ishlangan sekret ruchkalari bilan Turkiya zapchastlardan foydalanilgan. Oyoqlari ham metallический. Hop, bunimizni
Razmeri 340 ga 220 bo'ladi. Buni high-tech xohlovchilarga juda ham skromli, bosiq narsa, shuni tavsiya qilaman. Bunimiz narxi 7 million 500 ming so'm, 7 million 800 ming so'm sotilgan. Hozirgi kunda 7 million so'mdan bemalol zakaz bersalaring bo'ladi. Yuzganmisiz? Bu yerda pol klassika ishimiz juda ham go'zal. Razmeri 350 ga 225 bo'ladi. Hop, chuqurliklari 45 cm dan o'zidan xuddi mana bunaqangi juda ham go'zal qilib 3D qilib ishlangan, двойной qilib. Krashning MDFdan o'zidan bordli qilib ishlangan variant. Juda ham go'zal narsa chiqqan bunimiz ham. Chuqurligi 45 cm dan. Hop, razmeri 340, balandligi 225. Bunimiz narxi ham 7 million so'm. Hop, bu yoqda bo'lsa, juda ham interior dizayn, Turkiya model, neoklassika, juda ham go'zal variant. Hop, simala gullari bilan o'ziga yarashgan 4 talik polka. Bu yoqda bitta katta tortmasi bor. O'rtadagi komodlari ham juda ham go'zal qilib ishlangan. Katta narsa. Ikki chekkasida mana sal ichkari odat qilib ishlangan va o'rtada yana bitta katta polka xonasi bor. Yopilishlariga baho bering. Ishimizni ruchkalari o'ziga yarashgan, fatonlari, xudo xolasa hammasi bir-biriga uyg'unlashgan variantda oyoqlarigacha. Hop, bunimizning razmeri 350 ga 240 qilib ishlangan. Krashning MDFda bunimiz ham gold fatonlar bilan oynasiz holati bunimizniki 8 million, oynali holati 8 million 500 ming so'mga vodiyning любой точкasiga olib borib o'rnatib berish xizmatimiz bor. Zafar Mebilga obuna bo'lib, kanalga like va podpiskasidan chiqmasdan, xudo xolasa ishimizda sifati yoqqan bo'lsa, izohlarda o'z fikringizni qoldirib keting. Narxlarigacha, xudo xolasa ma'qul kelgan bo'lsa, ma'qul keldi, arzon bo'lsa arzon, qimmat bo'lsa qimmat deb fikringizni qoldirib keting.